Mushuk ota ziyoratgohi Nurafshon shahrining tabarruk qadamjolardan biridir. Mazkur ziyoratgoh Toshkent yo'li ko'chasining serqatnov qismida joylashgani sababli ham o'tkinchilar bu yerdan o'tayotganida ixlos va yaxshi niyat bilan duo qilishni odatga aylantirgan. Bu bekorga emas albatta. Tarixiy manbalarda qayd qilinishicha, Muhammad alayhissalomning sahobalaridan biri bo'lgan Abdurrahmon ibn Sohir al-Davsiyning mushuklarga mehri bo'lakcha bo'lgan. Rivoyatlarga ko'ra, bir kuni payg'ambar alayhissalom sahobalari bilan uning xonadoniga tashrif buyuradi. Sahoba atrofida 10 chog'li mushuklar bilan o'tirgan, yelkalari, tizzalarida mushuk bolalari o'ynab yurgan ekan. Buni ko'rgan payg'ambar alayhissalom sahobalariga qarab, bugundan boshlab uning ismi Abu Hurayra, ya'ni mushuk ota deya kulib qo'ygan ekanlar. Abu Hurayra mushuklarga shu qadar g'amxo'rlik qilganki, hatto choponining bag'rida uxlab qolgan mushukni uyg'otib yubormaslik uchun choponining mushuk yotgan qismini kesib qoldirgan deya naql qilinadi. Choponlarning har ikki tomonining ayriligiga ham shunday ta'rif berilgan. Hozir obod etilgan ziyoratgoh o'rnida mana shu sahobaning shogirdlaridan biri mangu qo'nim topgani aytiladi. Bu yerda qariyb 300 yillik chinor bo'lgan edi va uning ostidan buloq qaynab, shifobaxsh xususiyatga ega suv chiqib turgan. Buloq suvi shu qadar tiniq va shirin bo'lganki, uni teri tanosil kasalliklari bilan og'rigan bemorlar ichgach, darddan forig' bo'lgani ko'p bora aytilgan. Hozir olis mavzening shu va boshqa rivoyatlarini, jumladan 3 asrlik chinor kechmishini ham ziyoratgohga tutash hududda yashnab turgan yolg'iz chinorgina yaproqlari yordamida so'zlab, roviylik qilayotgandek go'yo. Bu ziyoratgohning o'ziga xos sir sanoatlarining ham borligi aytiladi. Shulardan biri eshik va derazalar yopiq bo'lishiga qaramay, obida ichida mushuk izlarining paydo bo'lib qolishi va uning guvohlari ham borligidadir. Biz bilmagan sirru sinoatlar ko'pligiga amin bo'ldikki, Oltin meros jamoat fondi vakillari bilan bu yerdagi mushuk izlarini ko'rib, u yerni supurib, mushuk izlarini o'chirdik va eshik derazalarni mushuk kirmaydigan qilib berkitib ketdik. Ertasiga eshikni ochganimizda yana mushuk izlari paydo bo'lib qolganiga guvoh bo'ldik. Buning sirini esa hech kim yecha olmadi. Bu ham mushuk otaning aql bovar qilmas karomatlaridan biri bo'lsa ajab emas, deydi Oltin meros xalqaro jamoat fondi Toshkent viloyati bo'limi raisi Zarifa Eshmirzayeva. Bir 1996-yilda tadbirkor marhum Ibrohim Ismatillayev xayrli ishga qo'l urib, tabarruk joyda mo'jazgina maqbara bunyod etdi. Qarovsiz yotgan maskanni obod ziyoratgohga aylantirib, ezgu ishning boshini tutdi. Aytishlaricha, bu yerning biyoquvvati ham juda kuchli bo'lib, Odessa shahridan kelgan professor o'zining bioenergiya o'lchaydigan asbobida mushuk ota ziyoratgohini tekshirib ko'rib, shunday xulosaga keladiki, qabrning ikki chekkasidan ko'ra o'rta qismi Misr ehromlaridan ham kuchli biyoquvvatga ega ekan. Mushuk ota ziyoratgohi Toshkent viloyatining muqaddas va tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan joylaridan hisoblanib, davlat muhofazasiga olingan. Vazirlar Mahkamasining 2014-yil 4-oktyabrdagi qarori bilan ziyoratgoh tarixiy, diniy va madaniy ahamiyatga ega ekanligi hisobga olinib, rasman tasdiqlangan. 20 yildan ziyod vaqt mobaynida mazkur ziyoratgohga nazoratchilik qilib kelayotgan Murod ota Mamedovning ko'p yillik xotiralarini tinglab, xayrli ishlaridan boxabar bo'lib, uning hamrohligida mushuk ota ziyoratgohi yangi qiyofa kasb etganining guvohi bo'ldik. Buning uchun Toshkent viloyati hokimligi tomonidan yetarlicha mablag' yo'naltirildi. Boy tariximizni o'rganish hamda tabarruk qadamjolarimizni obod va fayzli ziyoratgohlarni asrab-avaylab kelajak avlodga yetkazish har birimizning muqaddas burchimizdir.